Necha kilo yuki bor deysizlar? Shu shoxida necha kilo yuk borligini topganga shuncha shoptolimiz tekinga подарка qilib yuboramiz. Laykni bosamiz, obuna bo'lamiz. Ular shoptollarimiz nima deyapti? Bunga qarang, o'zimizni burungi eski lola shoptol shaqani ko'tara olmasdan sinib ketdi. Tepalarni ko'rsatib qo'ying mana. Bitta emas, 3 ta, 4 tadan ayrityapti qo'yibmiz mana. Yetilibdi bu. Kechqurun kelsak mana ertalabda kechasi bilan ertalabgacha sinib, uzilib tushibdi bor shoptollarimiz. Ranglari o'ta ham go'zal holatda bo'lib tovlanib ketdi mana. Mo'ng qaranglar rangini. Oh! Kattaligini qaranglar, kalibrini. Mana. Mo'ng qaranglar. Kalibr. Bu pishgan ham mo'ng qaranglar. Bitta endi mayli mazasini ham ko'rsatib beraveramiz. Bismillah. Qaranglar suvini. Mazasi o'ta ham shirin. Kimga kerak bo'lsa mana xolasa shoxi bilan, xolasa kilo oladi. Mana. Mo'ng qaranglar. Shoxini ko'tarib bo'lmay.